Akalar, arida changlasa ham qovurg'a qilsa bo'ladi, lekin ko'ryapsizlar, ko'ryapsizlar hali. Oho, buni Pink Paradise deyman. Ana tagiga chiqarib yuborgan, ana qovurg'achasi. To'g'ri, endi ja garmondagi dod deydigan emasku. Man shu qo'lim bilan ushlab yubordim, qo'linglar bilan ushlamanglar, xo'pmi? Ha, buni ham уже anaqa qiladigan bo'lib qolibdi, бачки larni olib, tegdi baylarni olib. Ha, mana bu nimagadir chetiga chiqib qolibdi guli. Mana qovurg'a kerakmi arida? Qanaqa qovurg'a kerak, akalar? Ha, mana shular arida changlangan, shular qovurg'ali bo'lib turibdi. Mana yana bitta sizlarga, mana qovurg'ali pomidor kerakmi? Ana arida changlatsa ham qovurg'a qilsa bo'lar ekanku buni. Ha, hammasi alhamdulillah, Ayubxon, yomon emas. Inshaalloh, yaxshi, ustoz. Faqat sallami ko'proqda, Ayubxon, sallami ko'proq. Ha, o'shani qaranglar, bitta ko'rsataman. Mana qovurg'ali, mana. Xo'p, ha, 62%mi namlik? Endi hozir kunduz kunga bu zo'r, kechasigina bo'ladi bu, Ayubxon, bu. 82, 83 bo'lyapti. Endi 82, 83 baland. Mayli, endi 90 qizil liniya. Pamplya chopilganmidi? Ha, chopilgan. Yana bir marta chopamiz, Ayubxon, yana bir marta chopamiz. Alloh barakasini bersin. O'zim ham xursand bo'lib ketyapman. Allohdan so'raganman, yuzimizni yorug' qilgin, o'zing uyaltirmagin, Robbim. Dehqonlarni oldida yuzimizni yorug' qilgin. Virus bormi bunda, yo'qmi? Yo'q. Hı? Yo'q. Bironta virus yo'q. Yo'q. Inshaalloh. Endi buni alohida oziqa qilolmayapmiz, akalar. Alohida oziqlantirish kerak edi. Alyuminiga nima bersak, mana alyuminiga nima bersak, bunga ham xuddi shunaqa qilib beryapmiz. A бочка, B бочка naryoqda ko'rsatganmiz, YouTube kanalida полный qo'yganman. Nima oziqalar beryapmiz, nimalar qo'yyapmiz. Xo'p, arilarni yaxshilab kuzatinglar, xo'pmi? Agar ЧП bo'lsa, almashtirish kerak. Xo'p, bu ham o'sha Argamika F besili B 3 2 marta yedi ildizdan. Leonardit har oziqada yeydi. Leonardit har oziqada tuproq tayyorlanayotganda ham порошок ga solingan. Inshaalloh. Ha, maza qilaverasizlar. Mana shunaqa tuproqni shunaqa tayyorlab, mana shunaqa qilsanglar, maza qilasizlar.